bugungi kunda salafiylik bilan osmonga sakrayotgan betahorat bolalar jamoasi bor. Betahoratlar jamoasi. Nimaga? Salafiyman deyotgan odamni 99% paypog'iga mahs tortadi. O'shaning uchun ularni betahoratlar deymiz, betahoratlar. Chunki paypog'iga mahs tortishlikni birorta mujtahid ulamodan gapi yo'q. Javrob haqidagi hadisning birortasi bugungi paypog'ga to'g'ri kelmaydi. Shundan kelib chiqib, ilmiy asosda aytamiz, salafiylar betahorat odamlar. Betahorat bo'lgandan keyin namoz namoz bo'lmaydi. Namoz namoz bo'lmagandan keyin odamlarning fikrlarida buzilish paydo bo'ladi. Ahli bid'atning asosiy buzilishligi shunga o'xshagan narsalarda. Eng muhim narsani arzimas sanaydi. Eng muhim narsa tahorat, namozning eng muhim narsalaridan. Tahorat bo'lmagandan keyin namoz bo'lmaydi.